Spark tumankamizni har doim G7 qo'yardik. Endi A7 qo'yamiz, xudo xolasa. A7 qo'yotganim sababini hozir ko'rsatib o'taman. G7 qo'yganimizda hamma mashinaga danli chiqmayapti-da. Ko'pchilik so'rab, "Ne chiqmaydi?" deb ko'pchilik xolovatdi tumanga danli variant qilsin, chunki Sparkda chiqmas edi. Shu hisobiga tumankaga danli xolaganlar A7 qo'yib beramiz. Qarayli turishim. Akkuratni, orqalari ham akkuratni, xudo xolasa. Endi bitta ko'rsatib o'taman. Xo'sh, mana tumankani biznesi. Qanday danli qilgan? Yana. Mana danligimiz. Ushab turdan endi. Danlis to'rburchi bo'lib tushyapti mana. Islom qani qo'yib yubordan endi. Bu biznesning holati tumankada pastki qismlari mana dumaloq bo'lib turibdi, yana danli variant. A7 tumanki, A7 ni shu imkon darajasida ham avtomobilga qo'yib beramiz. Hammasida xudo xolasa A7 qo'ysanglar danli chiqadi. A7 da chiqmagan mashinalarda ham A7 da chiqarib beramiz. Bemalol olib kelsanglar bo'ladi. LED-la o'zimizda yo'q, o'zimiz sotuvga uje olib kelmaymiz. Faqat kelsanglar eng yaqin shu yonimizdagi do'konda bo'ladi. Yoki farhatchilikdan o'zingiz olib kelsanglar ham bo'ladi. Bizga farqi yo'q, faqat usta haqqimizni hisoblab olib qolamiz. Buni ko'chada yortishni ham bitta abzor qilamiz sizlarga.